ota-ona bilan birga o'tirar ekan, ovqatlanishga qiynaladi. Shunda bola otaga aytardiki, otajon, doktorlarga ayting, ikkita qo'limni qaytib berishsin. Katta bo'lib, pul topib ishlab, men sizga ko'pgina televizorlar olib beraman. Otajon, qo'limni qaytib berishsin dedi. Ko'ryapsizmi? O'sha paytda agar Allohdan rozi odam shu ishni qiladimi? O'zini digari, orzular bilan shu farzandni ko'rgan. O'zini farzandini nima qildi? Bu nimadan kelib chiqadi? Allohdan rozi odam bir ish bo'ladigan bo'lsa tezda g'azabi kelmaydi. Telefoningiz sinib qoldi, bunga siqilmang. Yo'qolib qoldi, siqilmang. Bu matoh bilan hayotingiz hal bo'lib ketmaydi. Alloh yangisini beradi. Avtomobilingizni urdingiz, birov bilan tegizib oldingiz, tezda tushib yoqalashmang. Balki Allohning aytgani bo'ldi. O'zimiz sog' qoldik, birodar. Behikmat hech narsa bo'lmaydi. Alloh nimani iroda qilsa shu bo'ladi.